Bolalar qattasizlar, bir ko'rishsa bo'lardi. Wow. Вот это да. Salom. Привет. Betarbiya badanni bir tarbiya qilay debsiz-da. Sizga o'xshab. Mani ham badanim ja betarbiya bo'lib ketyapti. Shuni birgalikda tarbiya qilsak. Mayli, o'zingiz tanishtirmadingiz, yaxshi yigit. Ha, ismim Iskandar. Mana bildingiz. Bu chiroyli qizga chiroyli gul. Voy, rahmat. Qizlarni ko'nglini olishni bilarkansiz. Nafaqat ko'nglini, xayolini ham olib qo'yaman. Inomarka mashinam bor. Iskandar Buildings'dan mezbon loyihasidan 2 xonali uy bersam, xayolingiz. Shuncha gap kimga gapirdim a? Yaxshi qiz. Iskandar Buildings mezbon loyihasidan 2 xonali uy. Voy, akam. Nima qilibdi akangiz bo'lsa? Yaqinda bitta bola menga gul подарка qilgani uchun urib qamalib ketuvdilar. Chiqibdilar-yu. Tushunmadim. Yoningdagi kim? Bilmadim aka, tanimayman. Qo'lingdagini qayerdan olding? Mana bu bola. Yana o'tirib chiqarkanman-da, a? Ya, qanaqa подарка? Bosh ko'zimdan sadaqa aka. Bosh ko'zimdan sadaqa.